Yilning noyabr oyida Qanday davlatida terma jamoa Mana shunday olqishlarda Farg'ona shahrida bayram boshlandi. 17 yoshlilar o'rtasidagi futbol musobaqalarida Osiyo Kubogi musobaqasining g'oliblari Farg'onada mana shunday ko'tarinkilikda va keng jamoatchilik vakillari ishtirokida kutib olinmoqda va Samo sport majmuasi mana shunday ajoyib atmosferada. Mana Islomjon, haqiqatan ham siz boshligingizdagi komanda, siz boshligingizdagi jamoa haqiqatan muhtaram prezidentimizning islohoti qanchalik to'g'riligini isbotlab berdilaringiz. Buning uchun hammamizning nomimizdan, Farg'ona viloyati hokimi hurmatli Xayrullo Hayitboyev nomidan, jamiki mana shu jamoatchilik vakilidan barchalaringizga yana bir bor minnatdorchilik bildirgan holda o'ylaymanki, kelgusidagi ishlaringizda, kelgusidagi jamoani boshqarishlaringizda, kelgusidagi o'yinlaringizda albatta sizlar yanada ko'plab mukofotlarga erishasizlar, yanada ko'plab yoshlarni tarbiya qilib o'zlaringizga o'xshagan mamlakatimizni bayrog'ini yuksaklarga ko'taradigan yoshlarimiz yetishtirib chiqarib berasizlar degan umiddamiz. Yana bir bor barchalaringizni tabriklab qolamiz. Rahmat sizlarga.